eng katta savol ishchi joy yoshlarimiz ishsiz odamlarimiz ishsiz adolatsizlik byurokratiya o'sha hokimlikda o'sha o'sha eski tos eski hammom to'rtta rahbar to'rtta tizim toshkent viloyatida ishlamayapti na prokurorni tizimi na ichki ishlarni na soliqni na hokimni shuning uchun man bugun ko'p ko'p xulosalar qildim prokurorni ham ichki ishlarni ham kerak bo'lsa boshqasini ham man isda olaman manga bunaqa g'uday larkerak emas biz xalqni oldida juda katta <laughs> javobgarmiz mas'uliyatimiz bor xalqni oldida ertaga hisobot berish oson bo'lmaydi mani oldimda tomoshabin bo'lib yengil yelpi yurib g'o'taygan odamlarni man bir kun ham chidamayman toshkent viloyati misolida tadbirkorlar bilan muntazam ravishda muloqot qilib ularning dardini eshitish har taraflama ko'mak berish va ular duch kelayotgan muammolarni hal etish bo'yicha yangi tizimning joriy etishni taklif etmoqchiman mana men bugun qancha qancha tadbirkorlar bilan qanday og'ir bo'lmasa ham uchrashdim men ularni ko'ziga qaradim ular ham ishonib ham ishonmay turib. mani gapimga ishonayapti, lekin ular aytayapti. siz aytayapsiz-ku, lekin pastda o'sha byurokratiya bitta yer olish uchun o'n yettita qo'l qo'yish kerak deyapti bu qanaqa gap bu to'rtta <laughs> rahbar <laughs> nima <laughs> qilib yuribdi odamlarni ishonchini qozonishimiz kerak prezidentni emas odamlarni manga yoqish kerak emas odamlarga yoqish kerak sessiyada o'z ishiga mas'uliyatsizligi xizmat vazifasiga nisbatan sovuqqonligi faoliyatida yo'l qo'ygan xato va kamchiliklari bois toshkent viloyati prokurori ulug'bek sunnatov toshkent viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i saidkarim nishonboyev egallab turgan vazifasidan ozod etildi